Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, yaxshimisizlar? Hozir Yaponiyadaman, Tokio shahrida. Tokio texnologiya universitetida tahsil olaman. Hozir otaxonamizning oldiga chiqib video olyapman. Iltimos qildilar Odiljon aka. O'sha sababi bir YouTube ko'rib YouTube'da kanallardan mol olmoqchi bo'ldik, qidirdik. Bizga ma'qul bo'ldi va u kishi bilan gaplashdik. O'sha ma'qul bo'lgan molda mana hozir eson omon chilikda yetkazib beryaptilar. Shu rahmat aytib qo'yish uchun bir video tayyorladim. Chorva House kanaliga omad tilaymiz. Alloh taolo barcha ishlariga baraka bersin. Shu yerda bir narsa aytib qo'yay do'stlar. Hozir men mana Yaponiyada bu yerda fermalarga ham borib ko'rdim. O'zim ham mol boqishga juda ham qiziqqanim uchun ularni ham boqish bilan tanishdimda. Mana shu paytda shu narsa ga amin bo'ldim. Bular o'tni, misol uchun bizda beda o'zimizdan chiqadi-ku, o'shanaqa xashak o'tlarini bular Amerikadan sotib oladi, kemalarda olib keladi, juda ham qimmat turadi. Narxi shunaqangi sharoitda ham boqib foyda qilishyapti-da. Endi biz buning muqobilida O'zbekistonga qarasak, bizning jannat makon, o'tlarimiz unaqangi darajada qimmat emas, chet eldan paroxotda olib keladigan darajada. Ja bo'lsa 300-400 km olib kelishimiz mumkin. Umuman olganda mana shu narsalar aytib qo'ymoqchi edim. Hammaga omad. Qolaversa prezidentimiz ham juda ham katta e'tibor qaratyaptilar. Imkon qadar yerlaringdan to'g'ri foydalanib, yaxshi daromad olishlariga. Shuning uchun sizlarga ham yaxshi mollarni Chorva House bilan birgalikda boqishlaringga so'rab qolaman. Salomat bo'linglar. Tokiodan ham Sherzod Nizomov ko'rishguncha. Bir narsani yana ko'rsatib qo'yay. Hozir mana mashinalar o'tib ketyapti, boshqasi qilyapti. Biror marta bu yerda signal cholinganini ko'rmaysiz. Juda ham odamlar madaniyatli bo'ladi. Umuman bir-biri bilan urushgan yoki boshqa shunga o'xshagan narsani hech ham ko'rmaysiz. Ko'rishguncha salomat bo'linglar. Yana Xudo xolasi yetib borgandan keyin balki yana bir video qilamiz.